Yuqorida ko'rgan videoingiz Farg'onadagi maktabda bo'lgan holat. Maktabda darsga kirmasdan bezorlik qilib yurgan bolalarni Milliy gvardiya xodimi ushlab ularga tanbih bergan va bitta tarsak ko'rgan. Ammo mana shu bitta tarsakka tushirgandan keyin mana shu Milliy gvardiya xodimi ishdan olingan. Holat Qo'shtepa tumanidagi 49-maktabda sodir bo'lgan va bu holat keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Milliy gvardiya xodimining umuman vazifasi maktabda nima o'zi? Maktabda bezorlik qilib, pana-panaga o'tib sigaret chekayotgan bolalarni ko'rib, ularga tanbih berib, bittagina tarsaki tushiradigan bo'lsa, ishdan ketadigan bo'lsa, bundan keyin bu ishdan olingan Milliy gvardiya xodimini ko'rgan boshqa Milliy gvardiya xodimlari bolalarga endi aslo e'tibor bermaydi. Maktab darvozasini oldida rasmdek turib, yana rasmdek uyiga qaytaverishni ma'qul ko'rishadi. Chunki bolalarni o'ylab ularga tanbih berib ishdan olingandan ko'ra maktab darvozasiga qorovullik qilishni afzal bilishmaydimi? Xo'sh, siz qanday fikrdasiz? Albatta, kommentariyada javobingizni kutib qolamiz.